Hamaga salom, sizlar bilan Eldor Xoldorov YouTube'dagi Eldor Radios kanal. Do'stlar, bugun 27 noyabr haftaning seshanba kuni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidagi Shohidon mol bozoridagi narxlarni ko'rib chiqamiz. Agar siz molga qiziqsangiz yoki mollar narxini bilmoqchi bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Do'stlar, kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Videoni ommalashtirish uchun esa like tugmasini ayamang. Demak, bugungi videoyimizda diqqat bilan tomosha qilishingizni maslahat beraman, chunki mol, qo'y, buqalar, sigirlar, xullas hammasidan bor. Demak, videoyimizni boshladik. Ular buqacha sotilibdi. 3 million 700 ga olindi. Necha sharli ekan aka bu? 37. Yanvarda 1 yosh bo'lar ekan. Yanvar oyida 1 yosh bo'ladi. 3 million 700. Abdullah. Million 700 ga olindi do'stlar. Uyga shoshmoqda uyga. Mana do'stlar, qo'l so'raganlarga nomangan. Necha yashar bu? 1 yashar. 1 yashar, ha? 3 million 300 kami bor. Bozor qancha qildi dedingiz? Ha, aka? Hey. Dostlar, nova so'raganlarga. Necha oylik aka bu? 1 yashar. 1 yashar bo'lgan-a? 1 yashar novoscha. 3 million deyapti. Bozor qancha qildi dedingiz? 2 million 350 000 qildi bozor, berilmadi. 3 million ozguncha kami bor. Yebichlar qanaqa aka buni? Yebichlari yaxshi ekan. Qo'chqor so'raganlarga 1 million ozgincha kami bor. Bozor qancha qildi aka? 800 ming. Bozor 800 ming qildi. U nima bo'lsa yursa kerak bu, yish yaxshi bo'lsa kerak bu. Bu qancha mana uni yonidagi? Qo'chqorim bu. Buni ham narxi 1 million, ha? Bozor buni ham 800 so'm. Qo'chqor so'raganlar mana. Qo'chqor so'raganlarga 1 million 200 ming ozgincha kam bor. Ha, qancha so'rashdi hozir? Hozir 800 ming qilishyapti. 800 ming qilyapti bozor-a? 1 million 200 ming kami bor. Gasi deb aytganda. Hasan. Aka. Kameran do'stman. Gasini olmasam. Qo'chqordi o'zi. Qo'chqor mash qo'chqor 650 ming so'm beryapti. Unutma. Sovuq qo'yimiz. Ichkini qo'chqor qo'ydi. Otasi ichki ekan. Qancha dedingiz aka buni? 800 ming olindi. 800 mingga sovuq qo'y
sotildi. Kamerachi bo'lsingiz aka, to'yda olib, to'yda o'tkazasiz. Yo, aka biz blogermiz. Uzoqda olib, to'yda olib, to'yda olib. Sakkiz minge sotildi. Ötüp etti. Dostlar, koy sonra gelene. Soğuluk koylar. Bunu birincisi 600 bin, bunusu 700 bin dili yaptı. Kelasi namozining chakami bor. Mana yonida qo'chqoram bor. Nimalari? Qo'chqor qancha aka? 700 ming. Qo'chqor 700 ming, ha? Buni ham kam bor, ozgina. Özür dilerim abi. Ya beni şey yap. 600 bin 700 bin soğuluk koylar. Bu da video alacağız. Dostlar Hunacın soru geldi. Bir yaşarlı Hunacın. Qancha deyapsiz, egasiz? Qancha qilyapsiz? 4 million yillik. 4 million yillik. Sizlar qanchadan? 5 million deyapsizmi? 4.5 kam bor. 4 million yillikka berilmayapti hozir, baho ham bo'lyapti. Bir yasharli xunojin. Qani, o'sha Hali hamon 4 million yillik baho qilinyapti, lekin berilmadi. Bula sigirimiz to'rtta tuqqan, hozircha yakka. Siz qancha deyapsiz? 4chicha kam bor. 4chicha kam bor deyapti, 3300 qildi bozor. Bu necha yashar bu? To'rtta tuqqanda bo'lsa 4-5 yosh, ha? To'rtta tuqqan ekan. 5 litr suti bor buni. Hozir yakka. Navbatdagi yana bola sigirimiz. Bu bolasi nechinchisi aka bu? 3-uchinchisimi? 3-uchinchi tug'ishi. Bolasi Bukachan Nahunajim. Novasmi? Bolasi Novas. Necha oylik bu? 2 oylik bo'ldimi? Qancha deyapsiz buni? 6.5 million deyapsiz. Necha litr sut beradi aka bu? Necha litr sut beradi? Sog' ko'rmagan, mashina yuradi. Ham sog'ilmagan ekan, bolasi ham yuradi. Mana bu qocha. Bozor qancha so'radi aka? Akam chiqib turadi. Ha, akangizmi? Hali so'ramagan bozor. Ovozingiz kira. Sizlar navbatdagi sigirimiz. Birinchi tug'ishi.
Nima bitta? Bolasi buni ajimmi, bu qochami? Aka. Ha, bolasini. Bolasi bu qochami aka? Bunajim mi? Bolasi do'stlar, bunajim. Necha oylik bu? Bolani ko'rinchi. Yaxshi keldi, boshlayapti. Qancha dedingiz? 6 millionmi? 6 million ozgincha kam bor. Assalom, mana yana bir ahmoqsizlar. Bozorga kelmadim, olaman. Kulaga yana bir Necha yashar uni inasi? 20 yil. Mana navbatdagi sigirimiz, yana bola. Bolasi necha oylik? 15 kun. 15 kun bo'ldi. Nechinchi tug'ishi bu? Birinchi tug'ishi. Sut qanaqa beryapti? 4 litr. 4 litr. 4 litr sut beryapti. Narxini qancha dedingiz? Narxini? 5.5 million. Bozor so'radimi? 4 million 600. Bo'ldi bozor. Bolasi xunojimmi, muqocham? Xunojim. Bolasi xunojim. Beş günlük nacın. Bana dostlar navbatdagi sigirimiz. Qısır sigir ekan. Beş yarım milyon ozgincha kami bor. Bozor 4.5 million qildi. Berilmadi. Necha yashar aka bu? 4 kuruk yangi chiqqan. 4 kuruk? Bitta tuqqan. Ha, bitta tuqqan ha. Qarab yonlari bor ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Chetga yuritasizmi? Bo'ldi, bo'ldi aka. Ha. Nechiga? Necha litr suv beradi? Sutdan qaytgan oldin 4 litr suti bormidi? Ha, yemga tushganda. Bu ish qanaqa buni? Yebishga yaqin. Yebishga yaqin. Yetgan, ertakech.